Azamat aka, nimaga hozirgi bolalarda o'ta quvvatsizlik ko'p kuzatilmoqda? Buni asosiy sabablari nimada? Buni sababi birinchi navbatda noto'g'ri ovqatlanish. Ovqatlarimizda kaloriyasi baland, lekin tarkibidagi minerallar, vitaminlar kamligi hisobiga bolalarimizda surunkali charchash, toliquvchanlik davom etib bormoqda. Buni korreksiya qilish, to'g'ri yo'naltirish maqsadida doimiy sport mashg'ulotlari, to'g'ri ovqatlanish, uyqu rejimini tashkillashtirish kerak. Yana bir asosiy sabablardan biri bu stress. Har bir stressga tushganda tana hujayralarida ko'p miqdorda energiya sarf bo'lib, toliquvchanlikka keltirib chiqaradi. Hozirda juda ko'p 15-16 yoshgacha bo'lgan bolalarda bo'y o'sish muammosi kuzatilyapti. Shunda ota-onalar nimaga e'tibor berish kerak? Buni asosiy sabablari nimada? O'smaslik. To'g'ri aytasiz. Hozirgi kunda o'smirlarimizda ko'pchiligida bo'layotgan savollarimizdan biri bu bo'y o'smasligi yoki normaga nisbatan yetmasligi. Bo'y o'smasligini asosiy sabablaridan biri hozirgi kunda yashash tarzimiz, uyqu rejimi, ovqatlanish tartibi to'g'ri tashkil qilinmaganidan bo'ladi. Bunda ma'lum bir tekshiruvlar o'tkazilib, bo'y o'smasligini sabablari aniqlanadi. Bunda birinchi navbatda suyaklarda o'sish zonalari bor yoki yo'qligi, o'sish gormoni me'yorda ishlab chiqayotganligi, testosteron gormoni me'yordan pastligi yoki balandligini aniqlanadi. Bundan tashqari ma'lum bir jismoniy mashqlar, suzish mashqlari bajarilib, buni korreksiya qilishimiz mumkin. Eng avvalambor bunda sababini aniqlab, shunga qarab turib taktika tuziladi.